Assalomu alaykum, Instagram foydalanuvchilariga. 860 Damazimiz, korobkasi birdan ichib ketar ekan, bir-bir. Motorda ozmoz расход i bor. Salonlarda hech qanaqangi mashinamizni ishi yo'q. Salonlari mana аккуратный holatda. Zo'r, salonlar hech qanaqangi ishi yo'q. Ko'rib turibsiz. Mostlarda ish yo'q, korobkasida ovoz yo'q, guvillagan ovoz yo'q. Bu mashinamizni narxini, bo'ladigan narxini aytamiz. 1250 dollarga berib yuboramiz bu mashinamizni. Endi Andijon partiya oq 06 01 i adashib olib ketibmiz. Damazimiz 97-yil. Bo'z korobka, motorlarda hech qanaqa ish yo'q. Kuzovlarda bitta ikkita ishi bor. Bu mashinamiz narxi 1200 dollar bo'lsa berib yuboramiz mana. Ikkita Damazimiz bor. Raqami bilan aytsani telefonda adashmaymiz. Mashinamizni narxi 1200, 1250.